Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, Vengriya qirolichasi Elizabeth Bathory qirollikdagi bokira qizlarni qonini ichish va ularning tanasidagi ayrim qismlarini kesib olib, ulardan yoshligini saqlash maqsadida foydalangan ekan. Insoniyat tarixida bu ayol eng qonxo'r va eng vahshiy ayol sanaladi. Elizabeth Bathory'ni qirolicha bo'lganligi sababli qatl qilish olmagan, ammo u uy qamog'ida qiynalib jon berganligi haqida ham ma'lumotlar bor. U taxminan 649-da bokira qizni boshiga yetgan ekan. Shunga o'xshash tarixda o'tgan eng vahshiy va qotil ayollar haqidagi ma'lumotlarini Turfa Olam hozirgi videoroligi orqali sizga taqdim etadi. 1945-yil sobiq Sovet Ittifoqi armiyasi tomonidan qo'lga olinib, tribunal qarori bilan qatl etilgan Irma Gris tarixda o'tgan vahshiy ayollar reytingini ochib beradi. Irma Gris 1923-yilda Germaniyada tavallud topgan. Tavallud topmagan yaxshi edi. U konslagerda harbiy hamshira lavozimida ishlagan bo'lsa-da, asrlarni konslagerda faqat qiynoqqa solib o'ldirish bilan nom qozongan. Uni konslager kattalari hayvon laqabi bilan chaqirishgan. 4 yil davomida bu hayvon 223 ta insonni o'ldirib yuborgan. Ularning aksariyat qismi yosh bolalar ekanligini alohida aytib o'tamiz. Mayra Hindley 1942-yil choyni eng sevib iste'mol qiladigan Yevropaning eng madaniyatli davlatlaridan biri Angliyada tug'ilgan. Bu ayol psixologik nosog'lom bo'lib, u asosan yosh bolalarni, aniqrog'i voyaga yetmagan bolalarni jinsiy zo'rlash bilan shug'ullangan. U o'g'irlagan hech bir bola tirik qolgan emas. Hisobidagi o'limlar soni 14 ta. Uning sherigi ham bo'lib, Ayn Bredi qo'lga tushgan emas va hozirda ham qidiruvda. Mayra Hindley 2002-yilda Angliya ruhiy kasalliklar saqlanadigan qamoqxona yerto'lasida vafot etganligi to'g'risida aniq ma'lumot bor. Ajal farishtasi nomini olgan navbatdagi hayvon ayol ham Angliya shifoxonasida faoliyat olib borgan. Beverly Elliot 1991-yilning fevral oyidan aprel oyigacha, ya'ni 59 kun ichida 13 ta yosh bolaning o'limiga sabab bo'lgan. Bu hayvon yosh bolalarning tomiriga quyiladigan suyuqlikka ko'p miqdorda insulin va kaliy qo'shib, ular yurak xurujidan qiynalib o'lguncha ustida qarab turib, ularni suratga tushirgan. Uni qo'lga olganlarida yagona isbot shu bo'lganligini aniq ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. 1993-yilda Beverly Elliot qo'lga tushgandan keyin unga o'lim jazosi berilgan. Amerika Qo'shma Shtatlari jinoyat tarixida Bell Gunness nomi alohida qizil rangga bo'yab yozilgan. Bell Gunness o'z erlarini va hatto farzandlarini va erlarining oldingi oilasidan bo'lgan farzandlarini ham o'ldirgan. U o'lgan eriga sug'urta kompaniyasi to'lagan pullar evaziga kun ko'rgan. Buni esa, ya'ni jinoyatni, unga har yili pul to'lashdan charchagan sug'urta kompaniyasi aniqlaganligi alohida e'tiborga loyiq. U jinoiy va qonli faoliyati davomida 40 ta insonni o'ldirgan. Bell Gunness o'lim jazosiga hukm etilgan. Angliyada 19. asr o'rtalarida, aniqrog'i 1832-yilda tavallud topgan Mary Ann Cotton 1852-yilda, ya'ni 20 yoshda Derham grafligida turmushga chiqadi va 5 ta farzand ko'radi. Ammo ulardan 4 tasi noma'lum sabablarga ko'ra vafot etadi. Keyinchalik esa qolgan o'g'li va eri ham sirli holatda olamdan o'tadi. U odamlarga shamollashdan va vabodan o'lishdi deya gap tarqatadi. Oradan 1 yil o'tar-o'tmas Mary yana turmushga chiqadi. Bu safarga oilada ham avvalgi holat kuzatiladi, ya'ni er va tug'ilgan chaqaloqning o'limi. Keyin esa ekspertiza tekshiruvi o'tkaziladi. Go'dakning va erning oshqozonidan zahar topishganidan keyin unga o'lim jazosi tayinlanadi. Mary Ann Cottonga sud 20 ta insonni o'ldirgan deya ayb qo'yib, uni osib o'ldiradi. 1906-yil 22-sentyabrda Germaniyaning Buchenwald shahrida Ilze Koch nomli haqiqiy qonxo'r qiz dunyoga keladi. Sababi u voyaga yetgach, nemislarning Buchenwald konslagerining komendanti Karl Otto Kochga turmushga chiqadi. Ilze Kochga konslagerda Buchenwald yalmog'izi nomini berishadi. U mast holda asrlarni shu darajada qiynaganki, buni tasavvur qilishning o'zi qiyin. U tirik insonlarni terisini va chaqaloqlarning ko'zlarini kolleksiya qiladi. Ming afsuski, yer shunday odamlarni ham bir vaqtlar
ko'targan ekan. Bu yalmog'izga tribunal o'lim jazosini tayinlagan va u qiynalmay jon bergan. Avstraliyada birinchi bo'lib umrbod qamoq jazosiga hech qanday huquqlarsiz hukm etilgan ayol bu Catherine Mary Knight bo'lib, u o'z sevgan yigitining ko'kragiga 37 marta pichoq urib, keyin uni go'shtini yegan. Bu odamxo'rni Avstraliya politsiyasi qo'lga olganda, u erkaklarning go'shti juda mazali bo'lar ekan, yesanglar muzlatkichda turibdi degan ekan. Videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Qiziqarli faktlar oldinda.